Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Sog'liginglar yaxshimi? Bugun bizda qaymoq sho'rva. Qaymoq sho'rvaga ketadi. Oddiy qovurma sho'rvaga o'xshaydi. Faqat yog'ini qaymoq solamiz yog'iga. Shundan qaymoq sho'rva deb ataladi. Qaymoq sho'rvani qishloqdagilar rosa sevib iste'mol qiladi. Qaymoqli ovqat bo'lsa, go'sht solish ham shart emasda. Qaymoq juda ham o'zi qaymoqqa qovurilgan ovqat juda shirin bo'ladi. Mazali chiqadi. Hozir meni vaqtim yo'q, shuning uchun qozonimni ham gazga osdim. Qovurilish jarayonida qolgan narsalarni archib to'g'rayman. Qozonim isidi. Endi qaymoq. 2 osh qoshiq qaymoq solaman. Bitta katta piyozni archib to'g'radim. Piyozimiz tillaranga kirdi. Tagi uji durbaga aylandi, qaymog'imiz tagi. Go'shtni qovurib olaman. Qaynatib bo'lgan suvimiz bor. Shuni solaman. Lavroviy list, qora zira, keyin kristal. Ovqatimni ko'rinishini qarang, chiroyliligini. Ishtahani ochadi-ya. Qaymoq sho'rvamiz pishdi. Ajoyib.